Navbatdagi obyektimizga 555 wattlik Jigo panellarni o'rnatdik. Jami 9 dona panel o'rnatildi. Bu esa 5 kilowatt stansiya degani. Panellarimizni ko'rishingiz mumkin. Metal bloklar ishlatilgan konstruksiyamiz bu. Konstruksiyamiz 3 profilga yasalgan. Orqa tomondan ko'rinishi. ...20 kilovatlik limiterlari qo'yildi. Elektr jetimiz. Hozir bu yerga yana 25 ta panel qo'yapmiz. Ularga e'tibor bermaslar. Hozir shetimizga yana qo'shimcha bo'lyapti hozir. Mana shu 5 kilovatlik stansiyamiz